Assalomu alaykum. Shu kecha kunduzda dunyoda ro'y bergan eng muhim voqealar tafsiloti bilan studiyada Shahnoza Qurbonboyeva bugun dasturimizda. NATO bosh kotibi Xitoyga sanksiyalar qo'llash bilan tahdid qildi. Germaniya rasmiylari Moskvadagi kabi terakt yuz berishidan ogohlantirdi. Xitoydagi suv toshqinlari fermerlarga 225 million dollar zarar yetkazdi. Haj vaqti jazirama tufayli kamida 550 kishi halok bo'ldi. Putin qarindoshini mudofaa vaziri o'rinbosari lavozimiga tayinladi. Elon Musk telefonsiz kelajakni bashorat qildi. NATO davlatlari Rossiyaning Ukrainadagi harbiy amaliyotini qo'llab-quvvatlagani uchun Xitoyga qarshi iqtisodiy sanksiyalar qo'llashi mumkin dedi NATO bosh kotibi Jens Stoltenberg. BBC'ga bergan intervyusida NATO bosh kotibi Alyans Xitoyga qarshi ehtimoliy sanksiyalar muhokama qilinayotganini aytib o'tdi. Uning so'zlariga ko'ra, Xitoy Ukrainaga qarshi ishlatiladigan raketa va qurollarni yaratishda Rossiya uchun zarur bo'ladigan ko'plab texnologiyalarga egadir. Ma'lum bir bosqichda agar Xitoy o'z xatti-harakatlarini o'zgartirmaydigan bo'lsa, ba'zi iqtisodiy jazolar haqida o'ylashimiz kerak bo'ladi, dedi Stoltenberg. U ehtimoliy sanksiyalar haqida hech qanday ma'lumot berib o'tmadi. 12 iyun kuni AQSh Moliya vazirligi Rossiyaga qarshi sanksiyalar ro'yxatini kengaytirgan holda 300 dan ortiq yangi cheklovlarni kiritdi. Xususan sanksiyalar Xitoyning mudofaa kompyuter uskunalari ishlab chiqaruvchi, savdo va konsalting, transport logistika va elektron jihozlar yetkazib beruvchi kompaniyalarga ham taalluqli bo'ladi. Xitoy tashqi ishlar vazirligi AQShdan sanksiyalarni bekor qilishni talab qildi. Germaniya rasmiylari mamlakatda 22 mart Moskva viloyatidagi Kroku City holda yuz bergan terakt kabi terrorchilik hujumi sodir bo'lishidan ogohlantirdi. Bu haqda Financial Times xabar berdi. Yevropa, shu jumladan Germaniya jihodchi tashkilotlar xususan IŞİD nishonida, dedi Germaniya ichki ishlar vaziri Nancy Faeser. U Afg'onistonda faoliyat yurituvchi IŞİD Xurosoniga ishora qilgan holda aynan shu bo'linma Moskvada yuz bergan terakt uchun javobgarlikni o'z zimmasiga olganini eslatdi. Ehtimoliy ssenariy bu yaqinda Moskvada ko'rganimizga o'xshash keng ko'lamli muvofiqlashtirilgan hujumdir, dedi Germaniya ichki razvedka boshqarmasi boshlig'i Thomas Haldenwang va IŞİD'ning Xuroson bo'limi eng xavfli guruh ekanini aytib o'tdi. Ogohlantirish Germaniyaning Yevropa chempionatiga mezbonlik qilishi bilan bir vaqtda e'lon qilindi. Amaldorlar mazkur tadbir jihodchi terrorchilar uchun jozibali nishon bo'lishi mumkinligidan ogohlantirgan. IŞİD Xurosoniyning targ'ibot bo'limi yaqinda futbol stadionida avtomat tutgan qurolli shaxs tasvirlangan oxirgi golni uring degan yozuv aks etgan rasmni e'lon qilgan. Mutaxassislar fikricha 2015-yilda Afg'onistonda tashkil etilgan IŞİD Xurosoniy 2021-yilda AQSh Qobuldan qo'shinlarini olib chiqib ketgandan keyin kuchayib, hukmron Tolibonning guruhni yo'q qilish uchun olib borgan qonli isyonga qarshi kampaniyasiga qaramasdan xalqaro faoliyatini kuchaytirib yuborgan. Xitoyning Fujian provinsiyasidagi suv toshqinlari tufayli 35 mingdan ortiq odam evakuatsiya qilindi. Ayrim daryolarda suv sathi deyarli 4 metrgacha ko'tarilib, kritik darajada oshib ketdi. Tabiiy ofatga kuchli yomg'ir sabab bo'lgan. Buning natijasida suv shahar ko'chalariga yoyilib ketgan. Yo'llar, uylar va ko'priklar suv ostida qolgan. Shuningdek, qishloq xo'jaligiga ham katta zarar yetkazgan. Dastlabki ma'lumotlarga ko'ra, fermerlar 225 million dollar zarar ko'rgan. Umuman olganda, Xitoyning janubi-sharqidagi tabiiy ofatdan 200 mingga yaqin odam jabr ko'rgan. Saudiya Arabistonida kamida 550 nafar ziyoratchi haj vaqtida jazirama tufayli halok bo'ldi. Bu haqda ismini oshkor etmagan arab davlatlarining diplomatik doiralaridagi manbalarga tayangan holda Guardian xabar berdi. Ma'lum qilinishicha, jasadlar Makka'dagi eng yirik o'likxonalardan biriga yetkazilgan. Qurbonlarning 323 nafari Misr fuqarolari, 60 nafari esa iordaniyaliklar hisoblanadi. Bu yil haj vaqtida Makka'da havo harorati deyarli 52 darajaga yetmoqda. Saudiya Sog'liqni saqlash vazirligi havo harorati keskin ko'tarilishidan ogohlantirgan va ziyoratchilardan soat 11 dan 15ga qadar ochiq havoda bo'lmaslikni so'ragan. 16 iyun kuni Saudiya Arabistonida Iordaniyadan kelgan 14 nafar ziyoratchi halok bo'lgani, ya'ni
17 nafari esa bedarak yo'qolgani xabar qilingandi. O'limga asosan issiqlik yoki odamlarning ko'pligi sabab bo'lgan. Hozirda Makka da 1 million 800 mingdan ortiq ziyoratchi haj amalini ado etmoqda. Rossiya prezidenti Vladimir Putin o'z qarindoshini mudofa vaziri o'rinbosari lavozimiga tayinladi deb xabar bermoqda Deutsche Welle. Anna Tsivilyovaning tayinlovga oid farmon 17 iyun kuni huquqiy axborot portaliga joylashtirilgan. Boshqa bir farmon bilan esa mudofa vaziri o'rinbosari etib Pavel Fratkov 2004-2007 yillarda Rossiya hukumatiga rahbarlik qilgan Mikhail Fratkovning o'g'li tayinlangan. Kichik Fratkov Rossiya prezidenti ishlash boshqarmasining birinchi o'rinbosari lavozimida faoliyat yuritgan. Anna Tsivilyova Rossiya energetika vaziri Sergey Tsivilyovning rafiqasi. Ommaviy axborot vositalarida Tsivilyovaning Rossiya prezidenti Vladimir Putin bilan qarindoshlik aloqalari haqida ko'p marta yozilgan. Jurnalistlar ma'lumotlariga ko'ra, u prezidentning ota tomonidan jiyani hisoblanadi. Amerikalik tadbirkor va milliarder Elon Musk kelajakda odamlar telefonlardan foydalanishni to'xtatishi va muloqot qilish uchun miya implantlari kerak bo'lishini aytdi. Bu haqda u X ijtimoiy tarmog'idagi sahifasida ma'lum qildi. Maskdan X tomonidan yaratilgan yangi telefonni fikr kuchi bilan boshqarish uchun miyangizga Neuralink interfeysini o'rnatgan bo'larmidingiz deb so'ralgan. Milliarder mazkur savolga X ijtimoiy tarmog'ida izoh qoldirgan. Kelajakda mobil qurilmalar umuman kerak bo'lmasligini aytgan. Elon Musk yanvar oyida Neuralink implanti o'rnatilgan birinchi bemor haqida ma'lumot berib, uning ahvoli yaxshi ekanini aytib o'tdi. Keyinchalik tadbirkor qurilmaning ishlashi bo'yicha olingan dastlabki ma'lumotlar istiqbolli natijalarni berayotganini ta'kidlagan. Siz dunyo xabarlari bilan tanishdingiz, voqealar rivojini esa daryo orqali kuzatib boring. Salomat bo'ling.